Paxtakor ve Navbahordan oldinlab 13 ochko jamg'arib Bunyodkor bilan tenglashib oladi. Bunyodkor g'alaba qozonadigan bo'lsa, demak do'stlar, boshlandi. Nasaf jamoasi to'pni o'yinga kiritdi. Ular ekranning chap tomonidagi darvozani birinchi bo'limda muhofaza qiladi. Bunyodkor esa qora rangli libosda o'ng tomondagi darvozani to'p o'yinga kiritiladi. Nasaf futbolchilari darvozaga yaqin joylashgan Husniddin Aliqulov bosh bilan zarba berdi. Lekin qanot vingerligi ularga ishonib topshirilgan. Bunyodkorning hujumi ichkariga uzatma. Darvozabon o'rnini tark etdi, bo'sh qoldi. Himoyachilar qaytaryapti. Bunyodkor eng xavfli vaziyatni tashkil etdi uchrashuvdagi. To'p yo'qotildi. Bu boyigi vaziyat. Mana qanday rivojlandi Bunyodkorning hujumi. Birinchi Abduvaqt Ne'matov qaytardi, lekin qaytgan to'pga Nasaf himoyachisi emas, qiniga joylashib olyapti Nasaf futbolchilari va shu nuqtaga to'p uzatildi. Darvozabon qaytardi. Bahrom Abdurahimov. U va sariq kartochka. Ha, mana e'tibor bering, oyog'ini tortmagan ham ekan. To'g'ri, uzr so'radi Jasur Hakimov darhol, lekin butsaning tishi bilan bordi. Sherzod ko'tardi, Lima Cruzga o'tdi. Himoyachilar amallashyapti. Lima Cruz chiroyli harakat. Qanday? Voq bu yerda, voy, penalti, gol bo'lgani yaxshi edi. Endi vau, mana bu yerda shunday hujumni. Mana takroran ko'ramiz. Mana shu yerda Mazgavoy, qarang, ortga, Lima Cruzga. Lima Cruz, qarang, qanday kombinatsiya, qanday pas. Biroz kechikdi Mazgavoy. Juda chiroyli o'ynadi Nasaf futbolchilar. Mana roliklarga olib qo'yasiz. Takroran ko'ring. Mazgavoy va Lima Cruz bir-birini so'zsiz qaramasdan tushundi. Oppa, turli rakurslardan qayta-qayta ko'rsa arziydi mana shu kombinatsiyani. Agar gol, Nasrullayev zarba berdi, darvozabon qaytarmoqda. Mana sizga o'yin, do'stlar. Suhrob Sultonov qutqardi. Sultonov mana o'sha saveni ko'ramiz. Qoyil g'urib kirishga tayyor, darvoza yaqinlik, darvozaning o'ziga zarbaga aylanib ketdi bu. Zatov qaytarildi. Hammasi shiddatli kechsin. Qiziqarli o'tadi, futbol shundan iborat aslida. Markaziy uchrashuv. Mana Ivanovich Alibek Davronov unga qarshilik ko'rsatgan edi. Devorda ruxsat bor, zarba berildi. Abduvohid Ne'matovning to'g'ri qo'liga boryapti. Ne'matov esa yana Jo'rabek. Oybek o'ng qanotga keldi. G'aybullayev ham shu yerda. Kimga? Chiroyli o'ynadi, himoyachilar orasidan o'tdi. Mazgavoy, Bozorov reyd amalga oshiradimi? Oybek pas berdi. G'aybullayev gol! Nasaf hisobni ochmoqda. 40-chi daqiqa. Ajdarlar chiroyli kombinatsiyadan so'ng gol urmoqda. Sultonov. Hozir takroriy lavhani ko'rsak, Sultonovning harakatlariga baho beramiz. Himoyachilar bu safar uxlab qolishdi. Mana takror, e'tibor bering. Boya aytgandiki, agar qanotdan ko'proq uzatma amalga oshirilar ekan, markazda ham ko'proq futbolchi bo'lish kerak deya. Sultonov shunday penaltini qaytargan futbolchi bu safar ojiz qoldi. Zarba mukammal edi, kuchli emasdi, lekin uzoq burchakka yo'naltirilgan edi. Himoyachilar ham xalaqit qilishmadi. Natijada G'aybullayev o'z hisobiga gol yozib qo'ymoqda. Nasafda himoyachilar gol urishda davom etadi. Bunyodkor ortda qolmoqda, 0 boribdimi? Uzatma amalga oshirsa kerak deb o'ylagan edim Nasafning hujumi. Takroran ko'raylik-chi nima bo'lgan ekan. Yo'q, Alibekdan keyin tekkan Bunyodkor g'alabaning soyasini ko'rib qolgan va sovrinli o'rinlar uchun kurashga yaqinlashib turgan vaziyatda Nasaf ham osonlikcha taslim bo'lmaydi. Bu nimadan darak beradi? Hozir Nasafning hujumi. Bahrom Abdurahimov zarba, darvozabondan sev. Tezda takrorini ko'rib olamiz. Bahrom Abdurahimov chiroyli tarzda to'xtatdi va aylantirib uzoq burchakka zarba bo'ldi. Ivanovich uzatma. Kim birinchi? Himoyachilardan qaytdi, lekin Bunyodkorda qoladi to'p. To'p Bunyodkorda qolyapti. Oh! Nasrullayev. Ancha xavfli bo'ldi. Sariqmi? Sariq. Sherzodga qo'yish etildi Nasrullayevning ogohlantirishi. Mana. Ancha xavfli bu. O'zi beldan yuqori ko'tarmas. Davronjon Ergashevga, demak, qo'pollik bor ekan. Raqibga jiddiy e'tiroz bildirmaydi. U kurashuvchi. Ha, mana bu yerda. Ergashev butsaning ichi bilan kelgan ekan. Uzr so'rayman, ko'rmagandim bu vaziyatni. Ya'ni butsaning ichi bilan ochiq oyoq bilan kelganini. Oh, voy, voy.
Aytdim o Sherzod uncha bunchaga asabiylashmaydi. O'yin harorat yuqori do'stlar. Qattiq jarohat olib maydonni tark etmasa bo'lgani. Qolgani kurash bilan bo'lish kerak albatta. Futbol shunisi bilan qiziq. Mazgavoy oldinga o'tyapti. Mazgavoy o'ziga vaziyat yaratdi. O'lmasaliyev. Pas. Nima o'ylab topishar ekan? Uzatamiz Ivanovich. Nasafga berdi to'pni. Hakam aralashdi vaziyatga va to'xtatdi. Nasaf qarshi hujumga chiqib ketishi mumkin edi. Har qanday. Bu jamoa hozircha Superligada yaxshi. Kruz ichkariga pas. Bozorov o'tdi. Nasrullayev xavfli bo'lishi mumkin. Sherzod nima qaror qiladi? Aldadi himoyachi. Sherzoddan zarba. Bosh bilan himoyachi. Keyingi turda takroran ko'raylik. Mana Lima Kruz pressingda qanday ishladi? Mateus uni foydasi tegmaydi degan muxlislarga o'zini ko'rsatib qo'ydi. Bozorov biroz kechikdi. Nasrullayev bu harakat zo'r, ikkinchisi ham zo'r, lekin nima qilsin? Nasrullayev ham hammasini zo'r bajardi. Darvozabon o'rnidan biroz oldinga chiqib ketgach, o'rnini tark etgach, darhol ortga O'lmasaliyev qaytgan edi. Mana e'tibor bering, O'lmasaliyev chiziq beryapti to'pni. Omonov hamda Lima Kruz, Omonov, Lima Kruz, Bozorov, Oybek, zarba ancha xavfli. Omadli chiqyapti Nasafning har bir uzatmasi hozir. Ko'ring, qizillarda qoldi. Birinchi bo'limdagi fikrimizni yana bir bor eslaymiz. Omonov, Azbek Omonov. Yo'q, Bunyodkorning hujumi. Aytgancha Azbek Omonov hujumchi. Standart ichkariga uzatma. Bosh bilan zarba. Birinchi turdagi mag'lubiyat shuningdek Andijon. Nima bo'ldi? Qizil kartochka. Marbek Eshmurodovga. Ikki hujumchini tushirib qo'ygan edi. To'g'risi bizning vazifamiz cheklanadi. Men hakamning qaroriga aralashmay, ruxsat bor. Ivanovich o'zidan uzatma. Ikkinchi qavatda Bunyodkor futbolchilari baland sakragandi, lekin Aliq G'aybullayev. Ochiq shu yergacha eshitilyapti. Berdiyev maydonga tushib olgan. Bozorovga. Ha, Azzomonovga. Berdiyev ichkarida juda erkin harakat qila oladi. Futbolchi ko'p edi atrofida. Nasrullayevga pas. Sherzoddan uzatma. Lima Kruz, Lima, Mateus. Nasaf uchun qulay imkoniyat bo'lishi mumkin Mateusning zarbasi. G'aybullayev, Omonov, Omonov zarba uzoqdan Sultonov. Standart Azbek Omonovning o'zi to'pni o'yinga kiritadi. Mana zarbani ko'ring, ancha kuchli chiqdi. Sultonov uchun qiyin bo'ldi buni bartaraf etish. Yo'ldoshev ichkariga uzatma. Ye, G'aybullayev qo'pol xato. Mana bu yerda kim? Husniddin Aliqulov tozaladi. G'aybullayev nima qilmoqchi edi bu yerda? Ko'rmadim o'sha yerdagi. Sal bo'lmasa qosh qo'yaman. Zarba ko'ramizmi? Lekin tavakkal qilishga qo'rqadi ko'pchilik futbolchi shunday pallalarda. Rasul Yo'ldoshev. Yo'ldoshev pas. Nosko bosh bilan kim? Bunyodkor vakillari. Nosko zarba hisob tenglashyapti. Bunyodkor! Nosko oxirgi daqiqada hisobni tenglashtirmoqda. Ortiqcha harakat. Azizbek Omonov va boshqa futbolchilar talashyapti. Biz esa takrorlab qani ko'ramiz. Mana Nosko, mana shu yerda G'aybullayev. Bu yerda G'aybullayev to'pni uzoqlashtira olmagan ekan. Mana shu nuqtadan boshlandi hammasi. Va Bunyodkor futbolchisi oxirigacha kurashdi. Davronov ham xalaqit qila olmadi. Rasul Yo'ldoshevning mana shu uzatmadan Noskoning o'zi yo'nalishni o'zgartirgan edi. Va do'stlar, bo'ldi. Shu pallada o'yin yakunlandi. Jangovar durang.